Uchta aka uka bir xil bitsa yopsizlarmi? Egizak emaslar sizlar? Ya aka. Egizak emasmi? Ya. Aldamalaring. Ya. Parallelimiz aka. Bitta maktabda o'qiysizlarmi? Qoyil, qoyil lekin. Qarang, sizlargacha bitta savol beraman-da hozirda. Yutsalaring shu koptoni podarka qilaman. Faqat har bittangga отдельно beraman. Kelishdikmi? Yutqizsang xafa bo'lish yo'qmi? Ya. Ketdik. San Messi olgan 3 ta trofeyni aytib bersang bo'ldi. Sanga Neymarnik. Sanga Ronaldoniki. Kimdan boshlaymiz? Kel, sendan boshlaymiz. Sani boshladik. Messi. 8 ta oltin to'p, Bitta informatsiya, 3 ta La Liga, 3 ta La Liga, bitta Elche. Bitta Elche. Ha, bo'ldi. 3 ta informatsiya bo'ldi. Neymardan qarang. Ketdi. Pushkish, Pushkish bitta. Elche, Elche, keyin La Liga. La Liga. 3 ta trofeyasi bor. Neymar, san Ronaldoniki. 5 ta oltin to'p, 5 ta oltin to'p, 5 ta Liga chempioni, 5 ta Liga chempioni, 2 ta La Liga. 2 ta La Liga, 3 ta. Endi keling, bitta qilamiz. Qaysi biri eng zo'ri? Kelishib, qani? Bu yerda mana Messichi, Neymarchi, Ronaldo qaysi biri? Qani kelishib, qaysi biri eng zo'ri? Messi. Messi, Ronaldo. O'zinglar ko'rib turibsizlar. Qaysi biri yutganini. Ikkita ovoz Messiga, bitta ovoz Ronaldoga. Sovrinli muborak bo'lsin. Rahmat. Talashmay, u maktabda o'ynaysizlar, bo'ptimi? Kelib turinglar, xo'p? Bolalarga salom aytinglar, Elispotni reklama qilib turinglar. Rahmat sizlarga. Yaxshilik kiyinglar.